Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun men sizlarga yana bir ajoyib toshimiz ko'rsataman. Har xil ranglar bor, mana ko'ringlar. Qizil, yashil, oq aralash ranglar bor. Bu toshimiz Farg'ona vodiysi, Quvada. Quvada bor hozir, boshqa joylarda yo'q. Rossiyalarda ham ko'rganim yo'q. Faqat bizda bor deb o'ylayman mana. Ko'rishlaring mumkin. Ajoyib toshimiz. Silliq bas. G'adir-budir. Biz Quvamizda bor xolos bu.